Xo'p, 10x chiqyapti, narxini bilishga harakat qilamiz. Hozir bitta laykni bosib qo'yinglar, kanalimizga yangi obuna bo'lib qo'yinglar. Bank qilib beriladi. Sotildimi, tog'a? Qaytdimi? Yuravering. Yuring, yuring. Telefon nomerini aytib keting. 93lik. 93lik. 974. 974. 57 77. 57 77. Necha pulga berasiz? 14 mingga. 14 mingga 10x berilar ekan. Telefon qilaverasizlar telefon nomerlariga. Sotildimi, aka? Sotildimi? Qaytdimi? Telefon nomerini aytib keting. 94. 94lik. 865. 865. 0056. 0056. Necha pulga berasiz? Narx bo'lsa 5600 ga beraman. Narx bo'lsa 5600 ga berishar ekan. 24 mi? Toza. 24 toza, sog' bo'ling, aka. 24 toza 5600 ga berib yuborishar ekan Damazni. Necha pulga, nechinchi yil? Necha? Barakasini bersin, 4700 ga 2020 Damaz olinibdi. Sotildimi, aka? Sotiladi, yuravering, telefon nomerlar. 97lik. 205. 85 79. 81 79. 85 79. 85 79. Necha pulga berasiz? Kelishamiz. Kelishamiz, telefon qilaverasizlar. Sotilar ekan Tracker. Sotiladimi? Yuravering, yuravering, telefon nomerlar. 93lik. Necha? 107 42 12. 16. 2016. 161 ga toza. Necha pulga? 5000 ga berishmayapti, qo'shilsa berishaverar ekan. 1600 ga Tiko sotilib. Nechinchi yil? Necha pulga? 4150. Barakasini bersin. 2015-yil 4150 ga Nexia 2 sotilib. Akalar, shuncha mehnatimizni qadrlab, bitta like tugmachasini obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun harakatdamiz, videolar qilyapmiz. 24. Necha pulga? 10 mingga 11 200. Barakasini bersin. 2024 10 ming yurga 11 200 ga sotilibdi Cobalt. 2020 74 ga Nexia 3 sotilibdi. Nechinchi yil? 19. Barakasini bersin. 17,5 ga 19 Malibu 2 sotilibdi. Aytdim, telefon nomerlar. 90lik. 90lik. 290. 290. 67. 67. 08. 08. Nechinchi yil, necha pulga berasiz? 23. Necha pulga berasiz? 6000 dan tushirib beraman. 6000 dan tushib berishar ekan. 23 краска si toza. Nimaga? Aytibdi.